Assalomu alaykum hurmatli do'stlarim. Men ham ozaman yoki psixologik parhez kitobimning bugun 13-chi sabog'i va bu sabog'da ovqat bilan kelishamiz. Kutib o'tirdik qancha. Hamma narsani tushundik. Tushunishdan foyda yo'q. Endi uni amalga oshirishimiz kerak. Keling shu kutishlarimiz haqida biroz gaplashib olsak. Bilasizmi? Men hayotda biror nimani biror kimsadan kutishdan to'xtadim. Shu zahoti qalbimda yorug'lik paydo bo'ldi. Men yengil nafas olishni boshladim. Avvallari men qanday yashayman deb o'ylardim. Endi yashashni boshladim. Qanday yashashim menga emas, boshqalarga va hayot hukmiga bog'liq ekan. Avvalo men o'zimdan kutishdan to'xtadim. Oldinlari baxtim, omadim menga bog'liq bo'lmagani uchun boshqalar mas'ulligi meni to'xtatayotganligini, men baxtsiz va omadsiz ekanimdan aza tutardim. Hozir o'zimdan kutishdan to'xtadim. Boshqalardan kutishdan to'xtadim. Yaqinlarimdan kutish o'rniga ularni boricha qabul qilib, ayblamasdan ularga mehrimni berishdan boshladim. Hozir o'zimdan kutishdan to'xtab, bor, tur, eplaganingcha biron narsa qil dedim o'zimga. Menga rahim qilishlarini kutgan ekanman. Oilamga o'zimni qurbon qilganlarimni, farzandlarimga hayotimni tikkanlarimni minnat qilgan ekanman. To'g'ri, men oilam uchun mehnat qilyapman. Ona sifatida farzandlarimga tarbiya beryapman. Uy ishlarini qilyapman, ammo bularni ular uchun qildim deb o'ylagan ekanman. O'zim uchun ham qildim-ku. Men yaxshi onaligimni avvalo o'zim bilishim kerak. Farzandlarini urmagan, ularga ta'ziq o'tkazmagan, ularni go'zal onasi bo'lishim kerak. Turmush o'rtog'imni katta biznesmen bo'lishini talab qilib kutib charchadim. Ammo haqiqat shu ediki, Alloh yozgan mana shu kun haq edi. Borish shu edi va men kutishdan to'xtadim. 5 bahoga loyiq ona bo'ldimmi? 5 bahoga loyiq turmush o'rtoq bo'ldimmi? 5 bahoga loyiq ayol bo'ldimmi? Ha, bir qop go'sht ekman, semizman, dedi bu ayol. Hammasi uchun shukr qila boshladim. Borligim uchun, farzandlarim uyimni to'ldirgani uchun, qarindoshlarim bilan bordi keldi qilganim uchun hammasini qadriga yetish boshladim. Semizligimga ham hurmat qildim. Mana shu semizlikni ham ko'tarib yurish, shu holatlarga kelgan, yetaklagan kunlarni ham hurmat qildim. Bilasizmi, men yana bir marta hech narsa kutmay qo'ydim. Faqat maqsad qo'yishdan kutishni boshladim. Men maqsad sari qadam qo'yishni boshladim. Avvallari yaxshi narsa bo'libdi desa xursand bo'lardim. Yomon narsa bo'libdi desa xafa bo'lardim. Men xafa bo'lishdan to'xtadim. Bolaringni to'r qilib qo'ysachi, turmush o'rtog'ing shu semizligingdan bebaxtlik topayotgan bo'lsachi degan xayolimdagi fikrlarni quvdim.
va men kutishdan to'xtadim. Kuni bo'yi o'zimga aytardim. Kam ovqat yeyman, ammo sikir semirib ketaman derdim. Mana shu gapni aytayotganimda o'zimga bir baho berdim. Hurmatli meni eshitayotgan aziz do'stlarim. Quyida mening qabulimga kelgan mana shu insonni ichki dunyosini eshitdingiz. Albatta, g'am semirtirdi degan xalqning maqoli shu insonga ham ta'sir qilgan edi. G'am yo'q joyda g'am paydo qilib, g'am yo'q joyda o'zini g'amga botirib semirib ketgandi bu ayol. Va gapini so'ngida opa, ovqat yemayman, nima semiraman degan savoliga javob berish boshladim. Yon daftar tutasiz va yon daftaringizga kunni bo'yi yegan mahsulotlaringizni yozasiz. Yozishni ovqat chaynayotgan paytingizda yozasiz. Oldingizda daftar turadi va nimani yeyotganligingizni yozasiz. Siz yeyotgan ovqat kaloriyasini hisoblab, keyingi yegulikni tanovul qilish yoki qilmaslik haqida qaror chiqarasiz. Nima yeyotganligingizni yozish bilan birga qanday yeyotganligingizni ham yozib boring. Ovqat yeyishdagi xulq-atvoringiz qandayligini bilish sizning hissiyotlaringizga bo'lgan munosabatni anglashga yordam beradi. Bugun yeb turay, ertadan ikki karra kam yeyman degan yolg'on gaplar bilan yana o'zingizni qorningizni to'yg'izmang. Mana shu kaloriyalar bilan qorningizni to'yg'izmayapsiz. Qorningizni shu kaloriyalar bilan birga aldoqlar bilan to'yg'izyapsiz. Agar bu holat sizda paydo bo'layotgan bo'lsa, sizga dushman kerak emas. Axiri kuppa kunduzi o'zingizni qaddi-qomatingizga xiyonat qilyapsiz-ku. Aldayapsiz-ku. Yon daftaringizni yuziga aldaman. Haqiqatga tik qara, yolg'on gapirma deb yozib qo'yishingizni so'rayardim. Sizga yoqqan ovqatni yemaslik uni yana ham yomon ko'rish qolib keladi. Oxirgi marta deb o'zingizni aldamang. Bundan boshqa bunaqa bo'lmaydi. Mana shu oxirgi marta yeb olaydimi? Shu istagan ovqatni topib yeya olishingizga ishoning. Agar qachondir mana shu ovqat yegisi kelsa, shunaqa imkoniyat yana hayotingizda paydo bo'ladi, ishoning. Ochlik hissi uyg'onganida inson o'zini xuddi qornida bo'shliq paydo bo'lgandek his qiladi. Xuddi kuch manbayi tugab qolgandek his qiladi. Ishtahasi esa tilning uchida miyada katta dasturxon paydo bo'ladi. Yaxshi ovqatlarning hidini tuyish boshlaydi. Oqibatda qanaqa qilib qo'li dasturxonga, oyog'i xolodilnikda oldiga ketib qolganini bilmay qoladi. Siz bugundan o'zgacha insonsiz. O'zingizni qaddi-qomatingizga xiyonat qilmaydigan insonsiz. Har bitta yog' sizni ko'mmasin. Har bitta yog' qopchalari sizni ruhiyatingizni ustiga g'ish qo'yib sizni sindirmasin. Siz yig'lamang. O'zingizni ustingizdan kuyib yig'lamang. Maqsadga qarang. Ozishmi, ozish. Yog'ni chiqarib tashlashmi? Demak, chiqarib tashlaysiz. Nima qilamiz? Qanaqa qilamiz?
Birinchi o'rinda nazoratsiz ovqat tanovul qilishdan voz kechishingiz kerak. Nega yeyapsiz? Nega chaynayapsiz? Ketma-ket nima uchun bu narsalarni og'zingizga solmoqdasiz? Bu savollarga javob bera olmasangiz, vaqtingizni maqsadsiz o'tayotganligiga, bo'sh vaqtni ovqat yeyish bilan to'ldirayotganligiga ishora bu bular. Ziyofatlarda ketma-ket ovqatlarni tanovul qilishdan voz keching. To'yga borishdan oldin, mehmondorchilikka borishdan oldin juda katta dasturxonda juda ko'p ovqatlar bor joyda mana shu yon daftaringizda ustiga yozilgan so'zlar yozilganligini tasavvur qiling. Qattiq qomatingga xiyonat qilma. Aldama. O'zingni aldama. Katta keng dasturxon, to'la ovqat, ketma-ket kelayotgan xil-xil suyuqlik ovqatlar, somsalar, tortlar. Ammo hammasini ustida aldama. O'zingni keng dasturxonda quyuq suyuq ovqatlar ketma-ket kelayotgan joyda siz ana shu ovqatlarga qarab, yeguliklarga qarab aldama. Yolg'on bilan o'zingni ko'mma. Yog' bilan o'zingni ko'mma. Deb o'zingizga yozib qo'ydingiz. Endi ovqat bilan kelishamiz. Sizning boshqalardan farqingiz ovqatlanish odobida ko'rinadi. Qani bir mulohaza qilib ko'ring. Siz qanday ovqatlanyapsiz? Doimiy ovqatlanish ratsioningizni va ovqatlanish miqdorini kamaytirmas ekansiz, tanangizning ham ko'rinishi o'zgarmaydi. Tana vazningiz ham o'zgarmaydi. Balki oyda bir necha marta yegan gaplaringiz har oyda 2 kilogramga vazn qo'shadi. Gapni to'xtatib bo'lmaydi bo'lasizmi? Siz kirgan muhit, yaqinlar, marosimlar, mehmondorchiliklar o'rniga boshqa voqea, hodisa, fikr o'zgarmas ekan, tana vazningiz o'zgarmaydi. Ovqat bilan kelishing. Men senga emas, sen menga xizmat qilishing kerak deng. Qanaqa qilib siz ovqatga xizmat qilyapsiz? U sizning tanangizga osilib olyapti va siz ovqatni ko'tarib yuribsiz yog' holatida. U sizga xizmat qilsin. Ovqat ichingizga kirsin. Kaloriyaga aylansin. Sizni hurmat qilsin. Va chiqib ketsin. Sizga kerak energiya, kuch manbai qolsin xolos. Epira olasizmi? Ovqat bilan kelisha olasizmi? Yo sizning tanangizga osilib olarmikin? Yo'q bo'lib ko'mib sizni. Kelishing ovqat bilan. Uning uchun ovqatga qarab mana shuncha yeyman degan o'zingizni ichki so'zlashuvingiz bilan kelishing. Epira olasizmi? Hozir o'zingizga qarangda. Dunyodan ko'z yuming. Ko'zingizni dunyoga emas, tanangizni ichiga qarating va o'zingiz bilan o'zingiz suhbat quring. Kelishing o'zingiz bilan. Ovqat bilan kelishing, iroda bilan kelishing. Harakat bilan kelishing. Siz tanasi raso odamga aylana olasiz. Boshqa o'zingizga yolg'on gapirmang. Epira olasiz.